2022 yilda Samarqand shahrida Shanxay hamkorlik tashkilotining sammiti o'tkazilishidan xabaringiz bor. Ushbu yirik anjumanga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha prezidentimiz tomonidan yuklatilgan aniq topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 17 mayda Samarqand shahrida 2019-2022 yillarda amalga oshiriladigan ulkan bunyodkorlik ishlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan. Mazkur hujjatga muvofiq Samarqand shahridagi ayrim ko'chalarda navbat bilan ichimlik suvi, elektr energiyasi, kanalizatsiya hamda aloqa tarmoqlarini yangilash, rekonstruksiya qilish, tunnel va ko'priklar qurilish ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Bu kabi ishlarni G34 va Gulobod ko'chalari kesishmasidan Samarqand tumanidagi Xo'ja Ahrori Vali majmuasigacha bo'lgan hududdagi rekonstruksiya ishlari orqali ham ko'rish mumkin. Yer ishlari tekislandi. Boyaga bular tilda birinchi toshlar olib ketib tashlanib, ustiga shibenka tashlanyapti. Boshlanishda bir 300 metr joyini o'zi birinchi asfaltni yotqizildi. Bu tomondan navbat-navbat asfaltni yotqizib boshlaydi. Kanalizatsiya ishlari tugatilgan. Gaz tarmoqlari 2 kun bo'ldi, gaz tarmog'ini tortib tugatildi. Bu yerda keyin suv ham to'liq tugatildi degan. Faqat boyaga svyaz ishlarimizda o'ng tomonimizda ishimiz bor. Hali bu davom etyapti svyaz ishlari. Ilgari yo'lning eni 9 metrni tashkil etgan bo'lsa, qurilish ishlari davomida 4 ta uy buzilganligi sababli yo'lni 15 metrga kengaytirish imkoni paydo bo'ldi. Uy egalarining mulkiy zararlari esa qoplandi. Bu yerga qilayotgan ishlar, mana birinchi kanalizatsiya o'tdi, ikkinchi suv o'tdi, gaz o'tdi, mana latoq, mana svetni уже boshlab qo'yib kelyaptilar. Telefonni ham yeritaydi, telefonlarni shu yerda to'g'rilayaptilar. Samiy glavni endi bizga nima? Gaz, yo'l obod bo'lsin, ko'chamiz yorug' bo'lsin. Mahallalarga nega daraxt qolmadi, shu katta ko'chaga shu daraxtlarni ekaylik, daraxtlarni yana obod qilaylik. Yo'lning har ikki tomonidan irrigatsiya latoklari, piyodalar yurish yo'lagi va ko'kalamzonlashtirilgan maydonlar ham qurilmoqda. 120 ta ustunlar o'rnatilib, 120 ta yoritish lampalari ham jihozlandi. 1,5 kilometr yo'l asosini qildik. 500 metr asfaltlashtirdik. Endi hozir shu mana kommunikatsiya ishlari tugayapti, bundan keyin ishimiz tezlashib ketadi. Gaz, svet, mana bu kanalizatsiya, anaqa suv, yangi tarmoq, shunga qarab turdik. Shuning uchun shuncha yurishmay turdi. Endi mana bular tugatyapti. Mana bu yerda yana bir 3 to'yda sinov ishlari bor. Sinov ishini olib bersa, bizning keyin o'shani ishimiz tezlashib ketadi. Agar hamma bu yerda kommunikatsiya sinov ishlari bo'lsa, qisqa muddatda 1,5 oyda tugatishimiz mumkin. Bunyodkorlik ishlari jarayonida Xo'ja Ahrori Vali majmuasidan Samarqand shahridagi Gulobod ko'chasi orqali Termiz ko'chasigacha 3,2 km masofada D500 mm oqava suvi tarmog'i yotqizilmoqda. Shuningdek, 2,1 km masofada D325 mm ichimlik suvi tarmog'ini yangidan qurish ishlari ayni avjida. Mana bu 5 oydan beri yo'limiz chiroyli bo'lyapti. Nasib bo'lsa chiroyli bo'ladi ham. Bu hozir latokni qo'ydi. Ko'chani 2 metr kengaytirdi. Keyin haligi trotuarlarni zinapocha edi bu yerda. Past baland haligi qariyalar devorni ushlab tushardik, yo'q chiqardik. Yosh bolalar albatta qiynarar edi. Mana hozir men shu Kakanskiy degan joydan ko'rib kelyapmiz har kuni. Ana shu yerda bir xil qilib stiyajka qilib kelyaptilar. Albatta bu qish vaqtida oson emas. Albatta ovochilik bo'ladi. Rahmat hokimiyatingizga ham rahmat, hammaga ham rahmat. Eng asosiysi gaz, kanalizatsiya, suv. Ayniqsa kanalizatsiya yaxshi bo'lyapti. Obodonchilik bo'lsa salomatlik bo'ladi. Salomatlik ketizdan to'ylar bo'ladi. Hamma vaqt mahallamiz tinch, bunyodkor degan mahallaning nomiga bizlar kelajakda bola chaqalarimizga, nevaralarimizga chiroyli qilib o'tkazib, bizlar chetda qolmadik. Bunyodkor mahallamiz oldingi saflarda yurishga bizlar tarafdormiz. Bundan tashqari ko'chadagi mavjud shishatolali aloqa kabellari hamda 375 metr yer osti elektr kabellari ko'chirilmoqda. Samarqand shahar hokimining o'rinbosari Rustam Olimovning so'zlariga ko'ra, rekonstruksiya ishlari tugagandan so'ng mazkur ko'chada ko'kalamzorlashtirish, manzarli daraxtlarni ekish ishlari olib boriladi. Qayta yangilanadigan mazkur avtomobil yo'li bahorda Navro'z bayrami arafasida foydalanishga topshirilishi belgilangan.